O'zbek adabiyoti, adabiyotshunosligi va tanqidchiligi haqida gap borganda Izzat Sulton nomini chetlab o'tib bo'lmaydi. Izzat Otaxonovich Sultonov 20-asr o'zbek adabiyoti, dramaturgiyasi, adabiyotshunosligi, adabiy tanqidchiligi, publitsistikasi, san'atshunosligi kabi qator sohalarni taniqli va atoqli vakili bo'lib ko'z oldimizda gavdalanadigan nihoyatda ulug'vor siymo. Izzat Sulton degan odamni eslashim bilan o'zbek adabiyotshunosligini, mana shu 20-yil o'zbek adabiyotshunosligini boshida turgan bir sarbon odam ko'z oldimga keladi. Izzat Sulton haqida gapirish bu 20-asr o'zbek adabiyotshunosligi va adabiyoti dramaturgiyasi haqida gapirish demakdir. Izzat Sulton bu fenomen edi. Juda katta arbob edi, juda katta inson. 20-asrning boshlarida o'zbek adabiyoti yangi bir bosqichga ko'tarildi. Adabiyotning deyarli hamma sohasida yangi ijodiy namunalar kurtak yozdi. O'z zamonasining ta'sirida paydo bo'lgan adabiyotdagi yangiliklarni nazariy jihatdan izohlash ehtiyoji paydo bo'la boshladi. Ustoz Izzat Sultonni hayoti, ijodi 20-asr o'zbek madaniyat tarixida katta bir o'rin tutadi. Qaysi ma'noda va qaysi jihatlari, fazilatlari bilan? Agar biz 20-asr adabiyotiga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana jadid adabiyoti misolida Mahmudxo'ja Behbudiy, Abdulla Qodiriy, Fitrat, Cho'lpon, Hamza, Abdulla Avloniy bular o'zbek madaniyatini, o'zbek adabiyotini 20-asrdagi oltin asri deyish mumkin. Ularni g'oyalarini, ularni juda katta bir umumbashariy qadriyatlarni ulug'lovchi insonni 20-asr voqeligi bilan bog'liqlikdagi qarashlarini, falsafiy, g'oyaviy konsepsiyalarini ulardan keyingi avlod o'zini asarlarida, romanlarida, mana aytaylik, Oybek, G'ofur G'ulom, Hamid Olimjon, Abdulla Qahhor, Izzat Sulton, Maxsus Shayxzoda, Mir Temur, Zulfiya bular mana shu 20-asr o'zbek adabiyoti tarixini kumush davri deyishga arziydigan katta bir voqea, katta bir hodisa. Ustoz Izzat Sulton mana shu avlodlar silsilasida o'ziga xos oltin halqani tashkil qilgan katta bir hodisa, fenomen hodisa deyish mumkin. Izzat Sulton o'zbek adabiyotshunosligining chinakam ma'noda otaxoni. Izzat Sultonning adabiy faoliyati, ilmiy faoliyati 20-asr o'zbek adabiyoti tarixida alohida o'rin tutadi. Izzat Sulton Fitrat boshlagan adabiyotshunoslikni baland bir maqomda davom ettirgan ulkan olim sanaladi. Izzat Sulton deganimizda uni nazariyotchi olim sifatidagi qiyofasi, nazariyotchi olim sifatidagi nomi ko'z oldimizga keladi. Bilamizki, Izzat Sulton o'zbek adabiyotshunosligida birinchilardan bo'lib, hali o'zbek adabiyotshunosligida adabiyot nazariyasi kitobi darsligi yaratilmagan bir paytda 1939 yilda adabiyot nazariyasi kitobini yaratgan. Izzat Sulton adabiyot nazariyasi nomli ilmiy kitobini yozganda vaholanki hali 30 yoshga ham to'lmagan edi. Izzat Sulton o'zbek adabiyot nazariyasining eng katta vakillaridan biri, asoschilaridan biri ham deyish mumkin, lekin bitta lekini bor. Lekin 26 yilda adabiyot qoidalari degan kichikroq bo'lsa ham Abdurauf Fitratni asari chiqqan. Biz o'shani ham hech e'tibordan soqit qilishga haqqimiz yo'q. Shuning uchun Izzat akaning asoschilaridan biri dedim adabiyot nazariyasi. Asoschisi deyish, chunki u yerda Fitrat turibdi. Uning ustiga Izzat aka Fitrat shogirdi hisoblanadi. 1940 yilda adabiyot nazariyasi chiqqan kichkina. Undan keyin 70-80 yillarda talab paydo bo'ldi adabiyotdan. Izzat aka va'da beraveradi, qachon anon qiladi. Qisqasi 80 yillarga kelib Izzat aka birdan ikkita adabiyot nazariyasini yaratdi. Bittasi yaratdi o'zini, u darslik sifatida chiqdi adabiyot nazariyasi. Ikkinchisi biz bariga ishlagan bo'limda,
biz endi oddiy xodimimiz. Yerda ishtirokimiz yo'q. Shunda Izzatdagi boshchiligida o'sha ikki tomlik adabiyot nazariyasi yaratdi. Demak, o'zini adabiyot nazariyasi va ikki tomlik O'zbekiston fanlar akademiyasi chiqargan, til va adabiyot instituti chiqargan ikki tomdan iborat adabiyot nazariyasi ham Izzat Sulton tayyorlagan. Bir kun Said Ahmad aka suhbatda yetib qolib, bizani avlod emas, oldingi katta avlod ham, keyingi avlodlar ham Izzat buvani asarlarini o'qib savodimiz chiqqan adabiyot qanaqaligini tushunganmiz. Adabiyotga qanaqa munosabatda bo'lish va adabiyotda nima qanday mehnat qilib ishlasang, yashasang, o'zing umringni uzaytirgan bo'lasan. Biz shu bunday katta bir ma'naviy saboqni Izzat buvani adabiyot darsligidan olganmiz degan edi Said Ahmad aka. Matyoqub aka ham Matyoqub Qo'shyonov, akademik Qo'shyonov. Men Izzat Otaxonovichni adabiyot nazariyasini topshirib, o'qib, shundan imtihon topshirib o'qishga kirganman. Biz adabiyot saboqlarini birinchi domla ustozimiz Izzat Otaxonovich kitoblaridan olganmiz. Izzat Sultonning tadqiqotlari salkam o'sha yarim asrdan ko'proq vaqtdan buyon o'zbek adabiyotshunoslari uchun dasturul amal bo'lib kelyapti. Izzat Sultonning adabiyot nazariyasi kitobi sharq va g'arb adabiyotshunosligi o'rtasidagi mustahkam ko'prik sanaladi. Chunki bu adabiyot nazariyasi kitobida g'arb adabiyotshunosligiga xos xususiyatlar, sharq adabiyotshunosligiga xos xususiyatlar mujassamlashtirilgan. Biz bugün adabiyot to'g'risida qanday tushunchaga ega bo'lgan bo'lsak, adabiyotni tushunish darajamiz qay darajaga ko'tarilgan bo'lsa, mana shuni zaminida Izzat Sultonning adabiyot nazariyasi kitobi turadi. Chunki mana shu kitobga asoslanib maktab darsliklari tayyorlangan, oliy o'quv yurtlari uchun o'quv qo'llanmalari yozilgan, umuman zamonaviy adabiyotshunoslikni tushunishimizda, mumtoz adabiyotimizga xos xususiyatlarni bilib olishimizda mana shu Izzat Sultonning adabiyot nazariyasi kitobi o'ziga xos kompas vazifasini bajargan. Adabiyot ayniqsa ziyoli hayotida katta o'rin tutadi. Izzat Sulton oilasi ziyoli oila bo'lgan. Otasi Otaxon aka o'qimishli inson bo'lib, kundalik daftari tutgan. Unga farzandlarining tug'ilishi bilan bog'liq voqealar qayd etilgan. Hozir Izzat Sultonning shaxsiy arxivida saqlanadi. Izzatullaning asli tug'ilgan kuni 29-iyun 1911-yil deb yozib qo'yilgan. Keyinchalik komsomol tashkili bo'lib, uning saflariga o'tish paytida 1 yosh yetmas edi. 1910-yil deb qo'ya qolaylik, deyishadi. Shu Izzat Sultonning tug'ilgan yili 1910-yil bo'lib ketgan, deya qayd etadi adabiyotshunos Nomon Rahimjonov o'zining badiiy asar biografiyasi kitobida. O'zlari yoshlari bo'yicha 5 ta bola bo'lishgan ekan. Dadam shu akalari Fayzulla Sultonov qatag'on qilingan, keyin Habibulla degan akalari bo'lgan, ular sil kasalligidan o'tib ketgan ekanlar. Saodat degan sinilar bo'lgan, o'shalar ismlarini menga qo'yishgan. Bu beva qolganlardan keyin bolalarni o'shalik yaxshi bo'lmaganlariga dadam internetga berganlar. Internetda fleta chalish o'rganganlar. Bizda bo'lar edi fletalar, chalar edilar. Bitta o'rtoqlari bor edi o'sha yerda. Birga keyin kelib turardilar ular. Kelasi nima pianinamiz bo'lar edi. Kelinligisi to'rt qo'l bilan chalishar edi. Qochib ketganda internetdan, bozorda yurganda yana tutib olishib, yana qayta borishgan. Men tarbiyalangan yetimxonada adabiyot to'garagi bor edi. Abdulhakim Ahmadiy rahbarlik qilardi. She'rlar yozardik, qiroatxonliklar qilardik. Bir pardalik kichik-kichik piyesalarni sahnalashtirardik. Toshkentga o'qishga keldim. Almayi nomidagi mehnat namuna maktabiga. Ham o'qitardi, ham hunar o'rgatardi. Maktabdagi Qovoq ari degan satirik devoriy gazetamiz bo'lardi. Shunga faol qatnashardik. Bu davrda bizning fikri zikrimizni band etgan asosiy narsa Cho'lponning she'riy to'plamlari bilan Abdulla Qodiriyning romanlari Mushtum jurnali edi. 1928-1929 yillarda Abdulla Qodiriy Cho'lpon bilan uchrashuvlar bo'lib turardi.
Ana shu adabiy suhbatlar ta'sirida bo'lsa kerak. Tanqidchilikka ixlos qo'ydim, deydi o'z xotiralarida yozuvchi. 1930-1931 yillarda Izzat Sulton hozirgi Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetining ijtimoiy fakultetiga o'qishga kiradi. Bu fakultetni tugatib, jurnalistika bo'limida o'qishini davom ettiradi. 1933-yilgacha jurnalistika sohasida faoliyat ham yuritadi. So'ng Madaniy qurilish institutining aspiranturasiga o'qishga kiradi. Dadam pedinstitutga kirganlar. Pedinstitutda 4 yillik programmani 1 yilda topshirganlar. Juda ham qiziqishi baland edi ular ilmga. Programmani ko'rganlar edi, eksternal topshirib olganlar. Izzat Sultonga adabiyotda to'g'ri yo'l ko'rsatgan va unga katta ta'sir o'tkazgan ustozlardan biri Abdurauf Fitrat edi. Fitrat o'ziga nihoyatda talabchan, mehnatdan qochmaydigan, ilm olishga ishtiyoqi baland Izzat Sultonning ilmiy tadqiqotlar tanlashiga qarab, jon ishdan yaxshi unum bo'lmaydi. Yaxshi unumli ish jon bo'lmaydi deb yuksak badiiy qiymatga ega asarlar tahlili bilan mashg'ul bo'lish lozimligini ta'kidlab, ijodkorning adabiyotshunos bo'lib tarbiyalanishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Izzat Sultonning mana bunday maqomga ko'tarilishini o'ziga xos sabablari bor. O'ziga xos sabablardan biri u o'sha Fitrat, Cho'lpon, Abdulla Qodiriylarni ko'rgan, o'sha davr ijtimoiy hayotidan xabardor va ularning o'sha adabiyot uchun, o'zbek xalqi uchun, millati uchun fidoiligini, jafokashligini guvohi bo'lgan. O'sha tarixiy davrni bundaygina jonli guvohi edi. Mana shu katta bir tarixiy davrning jonli guvohi bo'lganligi va albatta katta bir iste'dod egasi bo'lganligi Izzat Sultonning o'sha adabiyot darg'asiga aylanishiga, adabiyotshunosligimizni peshvosiga aylanishiga muhim zamin vazifasini bajargan. Izzat Sulton minbarda yig'laganini ko'rganman. Fitrat domlani 100 yilligi nishonlandi. Bu umumiy gaplar bo'ldi, Izzat aka ham so'z berdi. Shunda biz bildik, Izzat aka Fitrat shogirdi ekanligi. Mana shogirdi edi mu kishini. Juda yaqin edik bize. Deyip bir joyda yig'lab yubordi. Yig'laganining sababi joyi gapirib-gapirib keldi-da, bir kun dedi, sen yosh bo'lsang ham Izzat, menga maslahat solma. Menga Fitrat aytayapti. Istanbul universitetidan professorlikka taklif bo'lyapti. Ketsammi? Nima deysan? Shunda men, domla qo'ying. O'zganing yurti nimaga anosi bor? Deb deydi, qaytardim. Shu qaytarmaganimda tirik qolarmidi? Deb zal 200-300 zal qotib turibdi. Yig'layapti, yig'la. Men o'zi yig'layapman. Yig' haqiqatdan ham bir 5-10 minut yig'la. Keyin tunni yana gapini davom etib ketdi. Yig'lash ham hammaga nasib qilmaydi. Hamma ham yig'lolmaydi. Va Izzat aka u yerda oddiy yig'lagani yo'q. U Fitratning taqdiri uchun yig'layapti. Izzat Otaxonovich Sultonov dramaturgiya sohasida 20 ga yaqin meni o'zim bilganim pyesalari bo'lsa, shu pyesalarning hammasi bir intellektual dramaturgiyaning nihoyatda go'zal namunalari bo'lib, o'zbek dramaturgiyasini taraqqiyotida juda muhim ahamiyat kasb etdi. Dastlabki shu Alisher Navoiy bo'ladimi, Uyg'un bilan hamkorlikda yozilgan. Undan keyin noma'lum kishi, Imon istiqom ko'rmayin bostim tikanni, yangi odamlar, qaqnoz, undan ortiq mana shunday bir ajoyib bir pyesalari har biri o'zbek dramaturgiyasida o'ziga xos bir ob-havoni belgilagan asarlar bo'lgan. Dramaturg bo'lishimga artistlar sababchi. 1938-1939 yillar bo'lsa kerak. Shaharda yozuvchilar asarlari muhokama qilingan bir yig'ilish bo'ldi. Shunda so'zga chiqib, tanqidiy fikrlar aytdim. Keyin so'z olgan Muhiddin Qoriyoqubov
Bu tanqidchilarning so'ziga ko'p ham quloq solavermang. Har kim o'z ishini bilib ado etgani yaxshi dedi. Bular o'zlari yozolmagani uchun tanqid qilaverishadi. Qani, qo'lidan kelsa, uddalasa, o'zlari ham yozib ko'rishsin-chi. Eplay olmagani uchun yozuvchilarning etagiga osilgani osilgan. Muhiddin Qora Yoqubovning gaplari qattiq ta'sir qildi. Juda ham alam o'tdi. Endi nimaiki o'qimay yoqmasdi. Bunaqa asarlarni men ham yoza olaman deb o'ylardim o'zimcha. Habib undoq yozish kerak, bundoq degan yaxshiroq deya bergandan ko'ra o'zing biron bir asar yozmaysanmi dedim ichimda. Asar yoza olmaganim uchun tanqidchi bo'libman-da deb ichim achishdi ham. Piyesa yozishga jazm qildim. İlk dramam shu taxlit maydonga kelgan. Biz Sultonning olimlik faoliyatida yana bir katta muhim narsa bor. Bu shuna iboratki, o'zbek adabiyotini bayroqdori. Har holda buyuk Alisher Navoiy. Biz Sultonning birinchi maqollari ham Alisher Navoiyga bag'ishlangan maqollar. Keyin Izzat Sulton 30-yinchi yillarda til adabiyot institutida ishlay boshlagan yillarda o'ziga tema qilib, mavzu qilib Alisher Navoiyning Mezonul Afzon degan ilmiy traktatini dissertatsiya mavzusi qilib oladi va shu asar asosida yoza boshlaydi. Keyin mana shu jarayon paytida 38-yinchi yilda yaqinlashib kelayotgan Navoiyning 500 yilligini nishonlash to'g'risida hukumatning qarori chiqadi. Mana shu qarorga muvofiq ham Alisher Navoiyning asarlarini to'la nashrni tayyorlash, ham Alisher Navoiyga boshlangan sahna asarlarini, badiiy adabiyot asarlarini yaratish vazifasi ijodkorlar oldiga, olimlar oldiga qo'yiladi. Albatta, har bir adabiyot, san'at, ijtimoiy hodisa sifatida o'z davrini mevasi hisoblanadi. Davrdan ayro holda biron bir san'at, biron bir adabiyot yaratilishi mumkin emas. Har bir davr o'zini adabiyotini, san'atini, o'zini adabiyot auditoriyasini yaratadi. Bu ma'lum narsa. Lekin shunga qaramasdan, o'sha davrlarda buyuk Alisher Navoiy siymosini olib chiqish juda katta jur'at, mas'uliyat, juda katta bir talant, iqtidorni samarasi emasdi. Navoiy pyesasi 40-yinchi yilda yozildi, tamomlandi. 41-yinchi yilda bo'lgan yubileyga sahna qo'yilish ko'zda tutilar edi. Bu orada, demak, agar 20-yinchi yillardan olsak, 20 yilcha qandaydir bir g'oyaviy tayyorgarlik borgan, har xil asarlarni o'qish kerak bo'ldi. Shuning uchun asarlarni o'qidik. Hamsani to'liq o'qib chiqamiz. Hamidni bir gap esimda bor. Bir oyda o'qidik. Hammamiz tarqalib ketib, bir oyda o'qib chiqdik. Kelgandan keyin aytdik, balo ekan Navoiy, balo ekan dedi. Bu uni tilida, shoirning tilida bu katta baho. Balo ekan dedi. Haqiqatan original, haqiqatan buyuk dedi, buyuk dedi. Shunda qadoq ishimiz shu bo'ldiki, bu juda muhim ijodiy prosesda. Nima haqda yozmaslik kerak? Nima haqda yozishlik kerakligi oson hal bo'ladi. Nima haqida yozmaslik kerak? Nimani tashlash kerak? Bu juda muhim masala. Ana shuni tayinlashda juda ko'p munozara bo'ldi. Nimani olamiz, nimani qolamiz, boshqa qilamiz. Men birinchi qilib aytgan gapim shu bo'ldiki, shu Guli haqida dostonni asos qilib olish kerak. Boshlab yozishda biz mo'jallaganmiz, o'pir qilamiz dedi. Hamidolimni aytdiki, yo'q dedi. Avval xo'p dedi, bir haftadan keyin kelib yo'q dedi, operaning muvaffaqiyati musiqaga bog'liq. Musiqa qanaqa chiqadi bilmaymiz. Bittasi vart-vurt qilib dedim, xalqqa yoqmaydigan bir musiqa yozsa, biz mehnatimiz va ekan, shu drama qilaylik dedi. Drama ideyasi Hamidolimjonning. Keyin endi o'qtoqcha chiqib shuni bir suratini qilaylik dedi. Xuddi shu mahalda Hamidolimjonni Fadiyev chaqirdi Moskvaga. Pribaltikaga qanday bir tadbir bor ekan, shu bilan bir oy yo'qib ketdi. Hamidolimjon kelib aytdiki, sizlar dedi, endi ko'p ish qilib qo'yibsizlar, men chiqaman dedi. Men haqqim yo'q sizlar ishlarga qilish. Shuni o'qib qoldik, ikki kishi qoldik. Alisher Navoiy dramasi o'zbek adabiyotidagi, o'zbek dramaturgiyasidagi shoh asarlardan biri sanaladi. Pyesaning nihoyasida
Mo'min Mirzoni halokatidan juda qattiq ta'sirlangan Alisher Navoiy saroyini tark etib chiqib ketayotgan kartinasi bor. Bu so'nggi sahna. Shu yerda Husayn Bayqaro qoling deb unga iltijo qilganda men qolmayman dedi. Qayerga borasiz deganda men xalqimga, ijodimga qaytib boraman degan joyda Milliy teatr shu qadar chiroyli sahnalashtirganki, mana shu sahnani o'sha joyda xalq kartinasi bor. Xalq kartinasi bu tovushlar orqali berilgan. Va chiqib ketayotganda bir gapni aytadiki, shunda orqaga qaraydi. Tomoshabinlarning o'rtasiga oq mato to'shalgan, u yerga nur berilgan, o'sha yerdan Alisher Navoiy xalqi ichiga qarab kirib ketadi. Shu joyda aytadiki, men hali qaytaman deydi. Shunday kunlar keladiki, mening ijodimga bo'lgan munosabat o'zgaradi, yuqori nuqtaga yetadi va mana shu yerda men o'z ijodim bilan labbay deb qaytaman dedi. Hozir so'zlari yodimda yo'q, mazmuni shunda. Men shunda o'sha zamonlarda labbay deb qaytaman dedi. Va pastga tushayotganda ozgina pauza qiladi-da, lekin u kunlar qachon kelarkin deb tushib ketadi. Alisher Navoiy obrazini teatrda birinchi bo'lib tarixdan bilamiz, Abror Hidoyatov yaratganlar, lekin keyinchalik bu obraz o'zbek teatrining zabardast aktyorlaridan Olimxo'jayevning asosiy rollaridan biri bo'lib qoldi. Olimxo'jayev juda chiroyli o'ynagan, shu joy saqlanib qolgan. Lekin u kunlar qachon kelarkin degan savolni sovet davrida berishni o'zi bir men o'ylaymanki, katta bir jasorat dedi. Bu esa asosan qabul qilingandan keyin, demak, avval yozildi, bo'lib yozdik. Bu sahnani siz yozasiz, bu sahnani men yozaman, shunaqa qilib bo'lib yozdik. Bo'lib olganmiz. Masalan, birinchi sahnani men yozganman. Navoiy bilan Gulining uchrashuv sahnasini. Darrov sezganmanki, bu yerda she'r kerak. Shoir va shoira uchrashibdi. Bu yerda she'r kerak. Lekin prozani yozdi olib borardi. Keyin qabul qilingandan keyin men u kishiga aytdimki, endi bunga she'r kirgizish kerak. Yo'q, u kishi qarshi bo'ldi. Men aytdim, yo'q. Bu yerda she'r bo'lsa, bu pyesaga qonat bog'laydi. Juda ham kerak. Avval shu majlisdan chiqib o'qchi tomonga qarab ketayotganimizda shunchalik munozara qattiq bo'ldiki, ikkimiz urushib qoldik. Ikkimizga qarab ketdik-da. Bir haftadan keyin yo'q dedi, qilmayman dedi. Bo'ladi shu dedi. Endi haligi pyesa qabul qilinganidan xursand bo'lib ketdi, pyesa juda yaxshi qabul qilindi. Bir haftadan keyin telefon qiladi, taxminan bir haftadan keyin quloq soling dedi. Arzim xuddi o'sha birinchi kartinani yozib chiqdi-da, she'r bilan. Yaxshimi dedim, mana ko'rdingizki. Keling bu yerga dedi. Men keldim, qani o'tiraylik dedi, qayerini she'r qilamiz dedi. Undan keyin shuni hammasini she'r qildi. O'zining qismida ham she'r, prozani yozgan qismi she'rmi, meni qismimda ham. Oxiri prozamdan tugaydi shunaqa qilib. Shundan keyin pyesa juda ko'tarilib ketdi-da. Endi Uyg'un shunday shoir ediki, bola o'qib o'rganib olgan shoir emas. Bu tug'ma shoir edi. Bunda o'zida bir poetik haligi iste'dod bor edi. Kuchli, qudratli. Mana shu narsa hozir pyesaga shu kirgan. Kirganicha hozir shunday taassurotki, hammasi she'r bilan yozilganday. Ko'pincha shunaqa deb o'ylaysizlarki, hammasi she'r bunday, u qarasangiz hammasi emas. Ko'rkam chamanda ochib gulg'unchalar etganda hamda juvonlar g'unchaning ham esda yov deb unutma doimo ruhim shodim. Shu Alisher Navoiyni u yo'nalishidan bir ikkita joylariga o'zimni qandaydir boshqacharoq qilish mumkinligi xayolimga kelgan edi. Oldin yuragim botinmadi, vahimaga ham tushdim. Chunki u ko'p yillik ketgan spektakl. Menga bir narsa yoqmas edi. O'sha boshlanishidan Alisher Navoiy kuy g'azal qaytadan tirnar yaramiz degan monologlari bor. Ana shundan boshlab ketardilar. Biz nima qildik uni? Izit akamga taklif bilan bordim. Mana shu Alisher Navoiy Astrobotga surgun qilgan, bilingan bo'lsin de. Ana o'sha yerda eslab Keksa Navoiy. Ana undan keyin bir ikki o'sha kartinadan keyin yosh Navoiy spektaklini
devam ettirip ketaveradi. Hali Astrabot kartinasiga kelganda yana o'zi Keksa Navoiy bu yog'in devam ettirib ketadi degan bir talqin paydo bo'lib qolgan edi. Ana shunga Izzat akamlar hech ko'nmadilar, statsionarda yotganida lichinda bordim. Ularning yonida Ubay Burxonov degan Shukr akam rahmatlini ukalari birda dam olishayotgan ekan. U odam bir borganimda suhbatga aralashmasdan eshitib o'tirdilar. Men takliflarimni otani menga qaytargan gaplarni shu ikkinchisida mi yo uchinchisida Izzat aka bu bolani gapiga ham bir e'tibor bering. Nazarimda to'g'ri gaplarni aytyapti. Izzat aka bilan xullas ko'nmadilar. Keyin aytdimki, Domla, men siz oldingizga kelganim yo'q. Sizdan bilan suhbat qilganim yo'q. O'zimcha shu asarni qo'ydim degan fikrga kelishib olsak. Dedim, shu bilan teatrga keldim-da, o'sha o'zim bilganimcha spektaklni o'sha o'zimni yo'nalishimni qildim. Premyera bo'ldi. Izzat akamlar kelganlar yo'q. İkinci premyerada kelganlar yo'q. Lekin ularning shogirdlari, ham kasblari juda ko'pchilik sekin asta spektaklni kirib ko'ra boshlashdi. Shu bilan bir 5-mi 6-chi premyerada Izzat akamlar paydo bo'lib qoldilar. Spektaklni ko'rdilar, parda yopildi, olqishli bo'ldi, ularni ham sahnaga chaqirib chapaylar bo'lib rahmatlarini aytdi, mana shunaqa narsalar bo'ldi. Parda yopilgandan keyin yo'llarga bordim. Nimadir kelar, yo'q so'qaylar, yo'q. Yo'q, yaxshi deydi deb xavotirda yo'llarga bordim. Borsam, bundoq qildilar de, mo'jiza. Mo'jiza dedilar. Hech qancha vaqt o'tmay sahnaga yana bir o'zbek san'atining klassik asarlaridan sanalmish Alisher Navoiy badiiy filmi tomoshabinlar e'tiboriga havola etiladi. Asarimizni uzoq yashashiga birinchi sabab Alisher Navoiyning o'zi. Agar Alisher Navoiyda büyük bir simo bizning tariximizda bo'lmasa edi, bunday maydonga kelishi o'ziga mumkin emas edi. Va hozirgacha ham Alisherga xalqimizning munosabati, muhabbati, ixlosi shu asarimizga ko'chadi. Ya'ni asarimizga hurmat yuzasidan kelib, ko'rib, boshaqladilar. Boshdan aytish kerakki, buyuk kishilarning obrazlarini to'la ravishda ayniqsa dramada yaratish mumkin emas. Buyuk kishilar shuning uchun buyuk, ular bizdan juda baland turadi. Biz unga qanchalik harakat qilib, unga yaqinlashsak, meni o'shunday taassurotim borki, biz shu oyog'iga yetamiz. Oyog'iga yetib, shu oyog'iga qo'limizni tegizsak, tabarrik oyog'iga qo'limizni tegizsak, shu katta gap bo'ladi. Buyukligini butunicha ifoda etish, menimcha, biror kishiga muyassar bo'ladimi, yo'qmi bilmadim, ehtimol shunday buyuk yozuvchilar chiqar. Lekin bizning qilgan ishimiz shuki, biz xalqimizni ma'lum darajada buyuk ajdodimizga yaqinlashtirdik. Imon dramasi Vijdon qo'shig'i Ozod Sharafiddinov. Insonning iymonli bo'lish kerakligi, insonning umrining asosiy mezoni buni iymoni ekanligi. Insonlar bir-birlariga qandaydir bir ishonch bilan, e'tiqod bilan, vijdon bilan munosabat qilishi hayotda o'rnini ana shunday bir kriteriyalar bilan, ana shunday mezonlar bilan topishga intilish kerakligi, halol bo'lishi mana shu pyesada juda chiroyli bir lirik kechimalar bilan, dramatik kalizalar bilan, qanaydir bir to'qnashuvlar bilan, ichki va tashqi to'qnashuvlar bilan ochib berganki, men o'ylayman, bugungi kunda ham bu nihoyatda dolzarb dramaturgiya degan, umuman adabiyotdagi mavzulardan bo'lib saqlanib kelmoqda. Endi asarni yaxshi bilamiz, bu yerda asosiy obyekt qilib ilm fanda bo'layotgan voqealar. Chunki Izzat Sulton nafaqat ijodkor, u eng avvalambor zabardast olim. U biladi ilmi naqadar mashaqqatli ekanligini. Insonni karyerasi uchun, uni mansabi uchun yo'l emas,
insonni aytaylik o'zini hayoti ekanligini, bu yo'lga faqat iymon e'tiqod bilan, faqat vijdon bilan, faqat to'g'ri yo'l bilan, juda qattiq mehnat bilan yetish mumkin ekanligini o'zida his qilgan inson bu. Ham ijodkor, ham ilm odami, ham juda katta ziyoli sifatida o'zini dunyo qarashini, o'zini aytaylik dil tubida aytaylik qandaydir bir g'uzg'on o'ynayotgan aytaylik savollariga javob qidiradi mana shu asarda. Qo'l yozmani sizlarga topshiraman, ammo bir shartim bor. Shart? Qanday shart? Yo'q, yo'q, shart emas, iltimosim bor. Iltimosim shuki, qo'l yozmani hozir meni qo'limdagi qismini Yusufni yangi topilgan asari deb e'lon qilsak, men kandidatlik dissertatsiyasi qilib yoqlagan qismi esa meniki bo'lib qolaversa. O'ylab, o'ylab topgan gaping shu bo'ldi mahal. Dadajon, meni iltimosimga ko'ring. Menga shuncha yaxshilik qilgansiz, yana bitta yaxshilik qiling. Senga shuncha yaxshiliklar qila-qila shu joyga yetdim, gunohkor. Men hozir shu yaxshiliklarni har birini o'nta yomonlikka almashtirishga tayyorman. Toki bu yomonliklar seni to'g'ri yo'lga boshlasa bas. Men seni burningni yirtkich qilaman. Endi menga ketmon choptiring. Kerak bo'lsa ketmon ham choptiraman. Ketmon, kim sen kimsan? Sen xalqni tuzini ichib tuziga tupurgan nomardsan, noinsofsan, o'g'risan, o'g'ri. Qo'l yozmani ber. Qo'l yozmani ber. Yusupovni qo'l yozmasi mana. Xayriya. Dadajon, men ko'p izlagandan keyin kecha Yusupovni qo'l yozmasini uyimizdan topib, har ehtimolga qarshi yo'llab qo'ygan. Rahmat qiz. Oho. Unda qancha-qancha kasallarga qancha dorilarning shifo bo'lishi haqida gap boryapti. Odamlar kasal bo'laveribdi. Ulardan bir qanchasi o'laveribdi-yu, sen bu dorilarni bosib yotaveribsan-da, nonko'r. Dahshat. Dahshat. Taqdir taqozosi bilan shu asar haqida Izzat Sulton bilan suhbatlashib qoldim bir kuni. Pyesani yozilishi tarixini aytib berdilar. Izzat aka aytdilarki, men dedilar bir umr Shukur Burxonni ijodiga havasmand bo'lganman, muxlisi bo'lganman. Shu insonga atab pyesa yozishni juda ham xohlaganman. Har pyesa yozganimda ko'z oldimda Shukur Burxon. Shukur Burxon qanday gapirgan bo'lardi. Shukur Burxon qanday aytaylik talaffuz qilgan bo'lardi. Shukur Burxon qanday pauza qilgan bo'lgan bo'lardi, o'ylab o'ylab yozardim. Va nihoyat bir necha yildan keyin bir pyesa paydo bo'ldi. Va buni men Shukur Burxonga atadim. Va g'urur bilan, juda katta bir ixlos bilan va katta umidlar bilan Hamza teatriga, hozirgi O'zbek Milliy Akademik Drama teatriga pyesani olib bordim. Davra stoli atrofida o'qish bo'ladi. O'sha yerda o'qiladi, o'sha joyda rollar taqsimlanadi. Men o'sha chitkada dedilar, pyesani o'qiy boshladim. To'g'rimda Shukur Burxon o'tirdilar. Pyesani o'qiyapman dedilar, ikki ko'zim pyesada, diqqatim Shukur Burxonda. Qanday meni o'qiyotganim ta'sir qildi. Uni qarangki, 15 minut o'qiganimdan keyin Shukur Burxon o'rnidan turdi, chiqib ketdi. U yoqqa pyesani qanday o'qiganim men bilmayman. Omonillah. Endi meni tasavvur qila olmaysiz o'sha yerdagi necha yilgi meni orzu havaslarim, pyesani qo'ltiqlab kelganim, ixtiros bilan o'qiganim va Shukur Burxon chiqib ketishi. Bu yog'ini qanday o'qiganim bilmayman. O'qib bo'ldim, kimlardir fikr bildirdi, pyesani qo'yishga, sahnalashtirishga qaror qilindi. Men karaxt bo'lgancha pyesani qo'ltiqlab chiqib ketdim. Sal nari borgandim, orqamdan ovoz eshitildi. Qarasam Olimxo'jayev turibdi. Menga qaradilarda shunoq qo'limdan ushlab, Izzat aka, ruxsat bersangiz shu pyesangizda men o'ynasam dedilar. Mayli dedim. Shundan keyin Komilov obrazi yaratildi, shundan keyin iymon spektakli paydo bo'ldi deganlar. Buni qarangki, teatrlarda umuman kino san'atida ham juda ko'p tasodiflar, go'yo tasodiflar bo'lib, ba'zi bir aktyorlar
o'zi kutmagan rollar bilan mashhur bo'lib ketganlarni biz bilamiz. Biz Olim Xo'jayev haqida gapirganda avvalambor Alisher Navoiy ko'z oldimizga keladi. Keyin Iymon spektakldagi Komilov obrazi keladi. Izzat Otaxon har bir 10 yillikda dramaturgiyada shunday asarlar yozdilarki, o'sha davrlarni xususiyati, o'sha davrlarni muammolari, o'sha davrlarni bosh bir ma'naviy yo'nalishlari bu asarlarda o'zini ifodasini topdi. Masalan, mana Iymon. Hozir yana milliy teatrimiz murojaat qilgan, qayta-qayta safarlarida ham gastrol safarlarida qo'yapti. Nega? O'sha davrda o'sha ilmga kirib kelayotgan nopoklikni shu asarda shu qadar chiroyli bir aks ettirdiki, Olim Xo'jayevdi, Erkli Malikboyevadi, Rima Ahmedovadi, go'zal aktyorlarimiz shu spektaklda ishtirok etib, ana Yoqub Ahmedov, To'lqin Tojiyev, boshqalar, Po'lat Saidqosimovlar mana shu spektaklni nihoyatda dovrug'ini oshirishgan va bu spektakl hali hanuzgacha odamlarni xotirasida va Yodgor Sa'diyev tomonidan yangi bir hayot berilishi bu asarga bo'lgan qiziqishni yanada kuchaytirdi. Domlani katta bir ichki ma'naviy madaniyat bor. Katta bir falsafiy, ijtimoiy falsafiy konsepsiya bor. Ijodlarini ushab turgan, bir-biriga bog'lab turgan ijtimoiy falsafiy konsepsiya nimadan iborat? Bu inson ma'naviy to'kisligi, insonning ma'naviy boyligi jamiyatni ma'naviy qiyofasini belgilab beradi degan muhim bir nazariy g'oyalarni asarlariga singdirishga harakat qilganlar. Va ana shu Alisher Navoiyni oladigan bo'lsak, Navoiy yetuk bir ma'naviy gumanist inson sifatida tasvirlaganlarki, u nafaqat o'z davri uchun 20-chi asr va kelgusi avlodlarni ham ma'naviy to'kisligiga, ma'naviy madaniyatini yuksaltirishga xizmat qiladigan go'zallik asarlari, go'zallik hodisalari yoki iymon asarlari, donishmandning yoshligi, Ibn Sino haqidagi ustozi asarlarida bashariy qadriyatlar deymiz, insonni insonligini ko'rsatuvchi, insonni ma'naviy go'zalligi, haqiqat, ezgulikka xizmat qiluvchi go'zal fazilatlarini olib asarlarida ham mana shuni ko'rsatishga, ana shuni badiiy obrazlarga singdirishga harakat qilganlar va unga erishganlar. Adabiyotshunos Izzat Sultonning o'zbek adabiyotidagi eng katta salmoqli hissalardan biri bu shubhasiz o'zbek romanchilik asosining otasi Abdulla Qodiriyni oqlanishda qo'shgan ulkan hissasidir. Ma'lum bir Izzat Sultonni yaxshi bilmagan hozirgi yosh avlodda Izzat Sultonni bilmagan balkim viloyatdagi har xil oliy o'rinlarda ishlayotgan o'qituvchilarga boshqa ta'sirat bo'lishi mumkin. Lekin men Izzat Sultonni hayoti, ijodiy faoliyatidan o'rgangan kishi sifatida bir narsada xursandman. Markazkom chaqirib Izzat Sultonga Izzat Otaxonovich, O'zbekistondagi eng atoqli tajribali adabiyotshunos sizsiz. Siz yaqinda Moskva davlat universitetining Esir xalqlar kafedrasida Muxtor Avezov bilan birgalikda ishlab, Esir xalqlar adabiyotidan dars berdiz. Siz zamonaviy nazariy va bilimlar bilan qurollangansiz. Zamonaviy talablar asosida Abduqodirni ijodini qayta o'rganib chiqib, bir obyektiv baho bersangiz. Sizga Milliy xavfsizlik xizmatini arxividagi Abduqodirning jalasini ham ochib beramiz. Navoiy kutubxonasini Yoqubov fondidagi Abduqodiriy asarlarini hammasi bilan o'qish, tanishish imkoniyati beramiz. Izzat Sultonning adabiyotshunoslikdagi xizmatlari g'oyat rang-barang. Bugungi kunda o'sha ulug' adibimiz Abdulla Qodiriyning o'sha birinchi o'zbek romanini yaratgan muallif sifatidagi, ulug' adib sifatidagi xizmatini ham Izzat Sulton ko'rsatib bergan. Chunki o'sha Mustabid Shura davrida Qodiriy asarlariga nisbatan taqiqlar bo'lib turgan paytda mana shu to'siqlardan Izzat Sulton Abdulla Qodiriyning romanini qaytadan haligi bizga taqdim etgan fidoyi adabiyotshunos sanaladi. Izzat Sulton 2 oydan ortiqroq vaqt mobaynida shu manbalarni o'rgangan, Abdulla Qodiriyning ijodi o'zbek adabiyoti roman janrini paydo bo'lishdagi eng buyuk hodisa sifatida baholab, xulosa ma'ruzasini yozgan. Diqqatlardan zapiska deyiladi. Buni Markazkomni byurosida ko'rishgan. Markazkomni byurosining hamma a'zolari, o'ris a'zolari ham
o'zbek a'zolari ham hammasi o'qib chiqishib. Kimdir Abduqodirni kam ko'rsatilgan, kamchilikdan ko'proq ko'rsating degan. Keyin Izzatulla majbur bo'lgan yana qanday kamchilikdan ko'rsatishga. Xullas va markaz komun navbatdagi byurosini yig'ilishda Izzat Sultan bergan xulosa tasdiqlangan. Abduqodir oqlangan. O'shandan keyin oradan ko'p o'tmasdan O'zbekiston ziyolarining birinchi qurultoyi bo'lgan, birinchi siyosiy bo'lgan. Shuni birinchi kuni Sharof Rashidov Markazkom rahbar sifatida O'zbekistonning rahbar sifatida birinchi so'zi shu bo'lgan. Aziz do'stlarim, aziz vatandoshlarim. O'zbek xalqining ulug' yozuvchisi Abdulla Qodiriy oqlandi. Butun sal ko'pchilik kutmagan. Kimdir eshitgan bo'lishi mumkin oldi. Tik turib, yig'lab, bir soat chapak chalishgan. Bu Izzat Sultonni bayram bo'lgan. Bu o'zbek xalqini bayram bo'lgan. Albatta, Izzat Sultonning o'zi ham bu talatoplarga tushib, nomi o'chib ketishiga bir baxya qolgan vaqtlari ham bo'lgan. 50-yinchi yillarda Izzat Sultonning ham orqasidan odamlar yura boshladi. Shunda bir kuni Izzat Sulton ketayotganda orqasidan bir odam Izzat aka orqangizga qaramasdan ketavering. Lekin ertaga ertalabgacha uchib keting. Sizga o'rdiyor tayyor. Men bu gapni sizga aytmadim, siz meni eshitmadingiz. Bu yo'qsa siz ixtiyoringizda deb ketgan. Izzat Sulton nima qilishi bo'lmagan o'sha kuni Habib Abdullayev xonim yaqin ular do'st Habib Abdullayevning oldiga borib, Habibjon, mana shunaqa voqea bo'ldi deb. Habib Abdullayev ular o'zining deputatlik nomerini olib telefon qilib, hozir palonchi bor oradi. Birinchi Moskva kelayotgan reisni ko'rsatib oladi. Izzat Sulton Moskvada 1 yilmi 2 yil davomida MGUda dars bergan. Bu vaqtda juda ko'p gapirardi. MGUda Sir xalqlar adabiyot degan kafedra bo'lgan. Shu kafedrada Izzat aka ham ishlagan. O'sha repressiyadan qutulish uchun Moskvaga ketgan. Va Muxtor Avezov ham Olmatadan qochib borgan. Agar u ham qutulgan, Izzat aka ko'p gapirardi. Izzat akani umuman suhbatlarida juda sevib tilga olardi Muxtor Avezov. Dadam u paytda Qizil O'zbekiston gazetasida ishlardilar. Ko'p maqolalar yozib chiqqanlar. 39-yilda adabiyot nazariyasi kitobini yozganlar. Hali yosh edilar. 29 yoshda yozganlar u kitobni. Shunaqa payt bo'lganki, ko'p ziyolilarni o'sha paytda nohaq ayblab, millatchilikda, boshqada qamoq jazosi berilgan, bir necha 10 yillar va surgun qilishgan. Shunda har kuni ertalab bir qo'rqinch bilan yoki Xudoga shukr deb turardik. Mana bugun kechasi hech kim bizani olib ketib qolmadi. Xudoga shukr deb turishar ekan ertalab va karavotlarining yonida portfelda eng kerakli narsalar, ya'ni bir sidra kiyim, soqololi degan narsa chochuv turar ekan-da, agar mabodo olib ketib qolsa, shuni shunda tayyorligicha olib ketaman deb. Shu darajada bir xavf ichida yashashgan ekan-da. Hech shubhasiz, biz davrimizning odamlarimiz, deydi Izzat Sulton intervyulardan birida. Biroq yozuvchi o'z davrining boshqa maslakdoshlari kabi davrga mukkasidan berilib ketmadi. Izzat Sulton ijodiyoti bilan tanish, tadqiqotlardan xabari bor har qanday kuzatuvchi adibning ijod bilan davr o'rtasidagi oltin o'rtaliqni topa bilganini yaqqol payqaydi. Ehtimol shuning uchundirki, uning dramatik va adabiy asarlari bugungi kunda ham o'z qiymatini yo'qotmay, davr bilan hamnafas bo'lib kelmoqda. Izzat Otaxonchi nihoyatda noyob xususiyati juda ko'p adabiyotshunoslardan, katta olimlarimiz, adiblardan bir farqli, baland bir jihati, Izzat Otaxonchi hamisha tarixga murojaat qiladi, zamonaviy mavzugami, davrni bir tomirlarini ustiga qo'lini qo'yib turgan. Va davr tomiri nima bilan tepyapti degan bir savolni qo'yib, shu savolga javob izlagan. Mani nazarimda barcha asarlariga, Izzat Otaxonchi barcha asarlariga shunday bir nuqtai nazar bilan qarash kerak.
Navoiyning qalb daftari. Hayotining so'nggi yillarida zamonaviy o'zbek adabiyotini o'rgangan shey qaramasdan yana qayta-qayta Navoiyga murojaat etib, Guliyo Navoiy degan librettasini yozdi. Keyin Navoiyning qalb daftari degan asarini yozdi. Bu oldin biz tushunmadik Navoiyning qalb daftari deganda u kishi nimani nazarda tutgan ekan. Keyin bilsak, Navoiy to'g'risida o'sha paytda tarixchilarni, zamondoshlarni qanday asarlari e'lon qilingan. Navoiyning o'zini adabiy merosda u kishining ijodini, hayotini yoritadigan qanaqa noma'lum sahifalar, noma'lum nuqtalar borki, o'shani biz xalqqa olib chiqsak deb. Mana shu tarzda Navoiyda asarlar orqali ma'lum bo'lmagan qirralarni, Navoiy ijodini, hayotini ma'lum bo'lmagan qirralarni aks ettirgan Navoiyning qalb daftari degan asarni ham yoz. Navoiy qalb daftarini yozishlaridan oldin bir nechta shu tipdagi kitob o'qigan edilar-da, shu kitob sxemasi juda ham yoqdi menga. Если Бетховен вёл дневник, если бы Гёте вёл дневник degan kitoblar chiqqan edi, unda seriya bo'lib chiqqan edi. Mana shu qiziq ekan sxemasi, shu yozuvchilarning xatlari asosida yoki she'rlardan so'zmi, iborami biografiyasiga taalluqli o'shanga asoslanib yig'ilgan narsa ekan, juda original forma ekan deganlar esimda. Shundan keyin Navoiyning qalb daftari kitobini sxemasi paydo bo'lganda, mana qanaqa qilib yozsa bo'ladi, mana mana qilib yozishgan ekan, Navoiyni ham shunaqa qilib yozsammikan degan fikr kelgan bo'lsa kerak. Izzat Sulton hech qachon maishiy shart-sharoitni yoki sog'lig'ini bahona qilib adabiyotdan uzoqlashgan yoki ilmiy izlanishini tashlab qo'ymagan. Odam ruhi sog'lom bo'lishi uchun uni tanasi sog' bo'lishi kerak edilar. Ko'p gapirardilar buni. O'zlari ham shunga juda qattiq rioya qilardilar. Ertalab masalan soat 5 da turardilar. Albatta jismoniy tarbiya. Albatta. Suv turardi. O'sha yerda yozda ilib turardi. O'sha suvni shunda boshlaridan to'kib yorardilar. Qishda bo'lsa dush qabul qilardilar. Undan keyin nonushta qilib, yengil nonushta qilib ishga o'tirardilar. Bo'ldi, tushgacha ishlardilar. Qat'iy. Hech kim kirmasdi, mana tepada ikkinchi etajda ishlardilar. Biz ham sekin yurishga harakat qilardik, baqir chaqir qilmasdan dadam ishlayotdilar. Birov kelsa ham kirgizmasdi, oyim xuddi sekretardek turardilar-da. Biror odam, yo'q shogirdmi, yo ish bo'yichami kimdir kelsa, yo domla ishlayotdilar. Men sizni kirgiza olmayman. Tushdan keyin keling yoki telefon qilib keling. Men vaqtlarini olib qo'yaman siz uchun deb tartibini oyim tutardilar-da. Tushdan keyin dadam institutga, nima ishlar bo'lsa, maylislar bo'lsa borardilar. Kechqurun televizor umuman ko'rmasdilar. Agar bir yaxshi o'zlari yaxshi ko'radigan kino bo'lsa ko'rardilar. Soat 10 da chiqib ketardilar. Uyimizda mehmonmi, boshqami, uzr, men yotishim kerak. Bo'ldi, 10 da chiqib ketardilar dam olishga. Shunaqa qat'iy rejim bilan hayotlari rejalashtirilgan ediki, shuning uchun ham ko'p narsaga erishganlar, shuning uchun ham ko'p narsa yoza olganlar deb hisoblayman. Odatda olimlar juda jiddiy bo'lishadi. Ularning hayollari doim qaysidir asarni yaratish g'oyasi bilan, qaysi bir qahramonni taqdir bilan band bo'lib yuradi. Shuning uchun ba'zan masalan Oybek domlani akademiyada akademik bo'lib, akademiyaning binosidan chiqib ketayotganda salom bersak, Oybek domla eshitmasdan hayoli boshqacha o'tib ketar. Izzat Sulton unaqa emas edi. Izzat Sulton juda bir ajoyib, doim hushyor. Bir narsani gapiradigan bo'lsangiz, agar hozir bugungi kunda tashvishlar bilan yashayotgan bo'lsa, u darrov 15-chi asrga qaytib, 15-chi asrdagi voqealarni gapira boshlar. Nihoyatda hazilga usta edi. Juda ko'p oddiy gaplarni ham hazil bilan gapirardi. Adabiyotimizning otaxoni va izzatli sultoni deydi Oybek domla Izzat Sulton ijodi va ilmiy faoliyatini e'tirof etib.
İzzat Sultan adabiyotni o'sha kitoblardan o'qib o'rgangan nazariya bo'yicha kuzatadigan olim emas, balki hayotni o'zini biladigan va hayot voqeligini badiiy bir gavdalantiradigan ijodkor edi. Shuning uchun uning dramalari, xususan Alisher Navoiy dramasi, Iymon dramasi hozirgacha sahnalardan tushmasdan kelyapti. İzzat Sultan o'zining hayotida men o'ylaymanki, birorta maishatga, masalan, ishimlikka, boshqaga boy sarlagan joyi bo'lmasa kerak. Mana shuning orqasida Izzat Sultan 15 ta piyesa yozdi. 5 ta opera asarini yozdi. Ya'ni 5-6 kino asarini yozdi. Endi bundan tashqari, men Izzat Sultonning arxividan tarishganda juda bir hayratga tushdim. Juda ko'p asarlarni yozishni reja qilgan ekan. O'sha rejadan bittasi taxminan 50 tomdan iborat reja ekan. Shuni deya boshladigan kirish qismi yozilgan ekan. Men o kirish qismini bitta voqea sifatida e'lon qilganman. Bu inson bizni adabiyotshunosligimizga, bizni bir milliy tafakkurimizga, san'at haqidagi tushunchalarimizni bugun nihoyatda katta bir turtki berib, shularni tarbiyalagan zot sifatida xotiramizda saqlanadilar. Men bu insonni xotirasini juda ham bir hurmat bilan, izzat bilan yod etgan holda oxiratlari obod bo'lsin deyman.